Har iki taqdim kiyding ishton yig'ilsin deb bunda layklar. O'lik deysan bizda ishon TikTokdagi xezalaklar. Instagramda ko'zni suzding, Telegramda rosa kezding. Bugun o'zni ayol sezding TikTokdagi xezalaklar. Biring chiqding qoshing qoqib, biring chiqding lipchik taqib, bir kun ketar qoziq qoqib TikTokdagi xezalaklar. Soqoling bor, mo'yloving bor. Aytkin nima, o'yloving bor. Bor mu g'urur, nomus yo or, TikTokdagi xezalaklar. Gashtayda osh yeganmisan, men erkakman deganmisan, o'zi chiproq bo'lganmisan, TikTokdagi xezalaklar. Bor mu do'sting, akang, ukang, onang bormi, bormi dadang? Xotin sifat, latta satang, TikTokdagi xezalaklar. Izdosh bo'lib jasminlarga o'xshaysan g'irt nasga g'arga, qulagaysan bir kun jarga TikTokdagi xezalaklar. Bir millatmiz o'ziga bek, Jaloliddin Boburlardek, hazar qilar sendan o'zbek TikTokdagi xezalaklar. Na kasalsan, naki sog'sam, erkak emas, ayolroqsan, o'zbek uchun katta dog'san TikTokdagi xezalaklar. Shunaqa insonlarga jo'natib qo'yamiz.